desa. Doktorga chiqqandim. 4-sinni ham qiz deshti. Qiz kerak emas. Oldirib tashi. Adajoma to'g'rilishimga imkon bering. Men yaxshi qiz bo'laman. Sizni hamma aytganlaringizni qilaman. Iltimos adajon. Onasi to'xta. Qah ketdi o'zsa. Oldirib tashagandi. O'tir uyda. To'xasan. Nazimov, tabriklayman. Farzandli bo'ldingiz. Nima? Qizim yaxshimi? Voy, suyunchi bering. Qizmas, o'g'illi bo'ldingiz. O'g'il. O'g'il. O'g'il.